2026 Honda Accord bu Honda kompaniyasining orta sinf sedanlari orasidagi eng mukammal va texnologik jihatdan rivojlangan modellardan biri bo'lib, u zamonaviy dizayn, yuqori darajadagi qulaylik, ilg'or xavfsizlik tizimlari va samarali dvigatel variantlari bilan ajralib turadi. Ushbu yangi avlod Accord modeli avvalgi yillarga qaraganda yanada kengroq auditoriyaga mo'ljallangan bo'lib, oilaviy foydalanish, uzoq safarlar va kundalik shahar hayoti uchun juda mos keladi. Tashqi ko'rinishidan boshlasak, 2026 Honda Accord yanada silliq va aerodinamik dizaynga ega. Old qismi keng va pastroq ko'rinishga ega bo'lib, LED texnologiyali yangi farlar avtomobilga sportchi va zamonaviy ruh bag'ishlaydi. Old panjara minimalistik uslubda ishlab chiqilgan bo'lib, Honda logotipi yanada aniq va premium ko'rinishda joylashtirilgan. Kapot chiziqlari aerodinamikani yaxshilash bilan birga avtomobilga kuchli va ishonchli qiyofa beradi. Yon tomondan qaralganda 2026 Accord uzunroq va kengroq ko'rinadi. Eshik chiziqlari silliq, oynalar ramkasi esa qora yoki xrom bezaklar bilan bezatilgan. Yangi dizayndagi yengil qotishmali disklar 17, 18 va 19 dyumli variantlarda taklif etiladi. Orqa qismi esa LED orqa chiroqlar bilan jihozlangan bo'lib, ular tungi vaqtda avtomobilni uzoqdan ham tanib olish imkonini beradi. Orqa bamper dizayni sportcha va shu bilan birga nafis ko'rinishga ega. Saloniga kirganingizda 2026 Honda Accord sizni yuqori darajadagi qulaylik va texnologiyalar bilan kutib oladi. Ichki makon keng va ergonomik tarzda ishlab chiqilgan. Old va orqa o'rindiqlar yumshoq, uzoq yo'llarda ham charchatmaydigan qilib yaratilgan. Materiallar sifati sezilarli darajada oshirilgan bo'lib, yumshoq plastiklar, charm yoki sun'iy charm qoplamalar, shuningdek, metall va yog'och uslubidagi dekorativ elementlar ishlatilgan. Old panel markazida katta sensorli multimedia ekrani joylashgan bo'lib, u Apple CarPlay va Android Auto tizimlarini simsiz qo'llab-quvvatlaydi. Navigatsiya, musiqa, telefon qo'ng'iroq. 2026 Honda Accord dvigatel variantlari bilan ham hayratlantiradi. Asosiy versiyada 1.5 litrli turbo dvigatel taklif etilishi kutilmoqda. Bu dvigatel yoqilg'ini tejamkor ishlatish bilan birga yetarlicha quvvat beradi. Bundan tashqari 2.6 litrli gibrid tizim ham mavjud bo'lib, u benzin va elektr energiyasini birlashtirib, yanada past yoqilg'i sarfi va ekologik tozalikka erishadi. Gibrid versiya ayniqsa shahar sharoitida juda qulay bo'lib, jim ishlashi va silliq harakati bilan ajralib turadi. Transmissiya sifatida avtomatik uzatmalar qutisi qo'llanilgan bo'lib, uzatmalar silliq va kechikishsiz almashadi. Haydovchi rejimlarini tanlash imkoniyati mavjud bo'lib, Eto, normal va sport rejimlari orqali avtomobil xarakterini o'zgartirish mumkin. Sport rejimida avtomobil yanada tezkor va faol bo'lib, rul boshqaruvi ham aniqroq ishlaydi. Xavfsizlik masalasida 2026 Honda Accord juda yuqori darajani taklif etadi. Honda Sensing tizimi standart yoki kengaytirilgan shaklda mavjud bo'lib, u adaptiv kruz nazorati, yo'l bo'lagini ushlab turish tizimi, avtomatik favqulodda tormozlash, piyodalarni aniqlash va kor nuqta monitoringi kabi funksiyalarni o'z ichiga oladi. Bu tizimlar haydovchiga yordam beradi va yo'lda xavfsizlikni maksimal darajada ta'minlaydi. Avtomobil shuningdek, mustahkam kuzov konstruksiyasiga ega bo'lib, to'qnashuv vaqtida yo'lovchilarni maksimal darajada himoya qiladi. Old va yon xavfsizlik yostiqchalari tizza uchun yostiqcha va parda tipidagi yostiqchalar bilan jihozlangan. Parkovka qilishda yordam beruvchi kamera va sensorlar esa tor joylarda ham avtomobilni oson boshqarishga yordam beradi. Yoqilg'i sarfi bo'yicha 2026 Honda Accord O sinfidagi eng tejamkor avtomobillardan biri hisoblanadi. Benzinli versiya shahar sharoitida ham nisbatan kam yoqilg'i sarflaydi. Gibrid versiya esa yanada iqtisodiy bo'lib, uzoq masofalarda katta tejamkorlikni ta'minlaydi. Bu esa kundalik foydalanishda xarajatlarni kamaytiradi. O'zbekiston va Markaziy Osiyo bozorini hisobga oladi.